Olmay qoyil. Bitta Damasni ham yetalab tushib ketyapti mana. Bismillohni aytib, пробег bormi desangiz ham bo'laveradi. Bo'lma qoyil. Ehtiyot qilinglar. Maxsus video bozor. Onali gap bo'lishi mumkin. Otasiga, onasiga rahmat deymiz. 73,5. Qori 73,5. Bo'ldi 73,5 ga kuni qolganida. Mana ko'rdinglar, savdosini реальный. Лайк bosganlar uyda to'lib toshib ketsin. Shvedni qarang. Nechinchisiga bu? Chorvani moli. Tishiga qarab olaverasizlar, xullas kalom. Bular ham foydalangani olgan. To'g'risi tirikchilik. Qancha qildi? 50 million ustida. 50 million ustida qildi, bermadingiz. Necha oylik? 8 oy. 8 oy. 50 million ustida qildi, bermadingiz qancha? 60. 63 kami bor. Kami bor, kamiga o'tishib beradi. 60 million kami bor. Kamiga o'tishib beradi. Molni qaranglar, chorvoniki telefon nomerlarini albatta qo'yamiz. Mana bo'lmasa. Oy odam maza qiladi. Bunga telefon nomer qo'yib qo'yamiz, ayting. 91lik. 91lik. 498. 498. 18. 48. 22. 22. Hoji aka. Albatta Telegram, WhatsApplar bor, bemalol. Lekin har tuqqanda egizaklar tug'ar ekan. Oo, mana egizchi ekanda bunaqada. Egizchi mol desak ham ikki marta egizak tuqqan, xudo xohlasa uchinchisida ham egizak tug'ib bersin deymiz. Mana shu savdo bo'lyapti ekan hozir. Mana bu yerda. Buni odamni gapini Oling deyapti. 38 ham bering, Murat aka. Pulim yetmaydi haqiqatan. Bu yerni olaman kamini. Ha, bo'ldi. Xursandmisiz? Bo'ldi, 250 ming. Xursandmisiz? O'tsang, o'tasan. Xursandmisiz? Bo'ldi, mana shu odam gapini. Men beraman deb qo'ydim, nima qilasan gapim bo'lasanmi? Bering, yetmaydi pulim rostdan. Mana borini beraman. Ber. Kamini. Mana xola. Hop, buni so'raymiz, ha. Bu necha oylik? Suti bor. Nechta suti bor? 25 ta suti bor. Nechinchisiga bo'g'oz bo'ladi aka, qochirib olsa? Ikkinchi, uchinchisiga bo'ladi. Uchinchisiga bo'ladi. Uchinchisiga bo'g'oz bo'ladi, qochirib olsa. Ha, xo'p endi. Mana shu odamga aytdim, beraman. Ketmadi, aytib qo'ydim. Ha, bo'ldi, gapim ikkita qilasan. Bo'ldi. Pulim bo'lsa 5 ming berib olardim, borib. Yo'q. Yetmaydi deyapti. Hozir yoningda chiqaraman pul. Yetmaydi. Akamni olaman kamini deyapman. Tushundingmi? Mehnat qilsakam ber. Xursandmisiz? Murod aka, bering, keling, oyog'ingiz tagiga xaridoringiz kelib turibdi. Sotib olsam. Bak, keling, o'sha katta. 100 ming so'm o'tib berasizmi? Qo'ysiz, uyat bo'ladi. Ba'zan oling. Bo'ldi, oling aka. Bor. Oling, oling. Bor, baraka. Xursand bo'ling. Yetmagan nari bozor oladi. 10 ta narsa ana. Bering, bering. Ha, beradi. Hazillashyapti. Ha, hazillasha. Qancha bo'ldi, hoji aka? 39. 39 bo'ldi mana. 39. 39 millionga yo'q. Mana shu mol suti ko'paygan mana. 39 ga baraka ko'p ketdi mana. Yo'q dedi. Qochirsa uchinchisiga. O'ta dahshat. Lashib naqildi. Nasiyaga sotmayman 10 tiyinga ham dedi. Naq qarg'amchilarni almashtiradi 39 millionga. Omala yaxshi bo'ldi molam, yaxshi edi, sutga ishlaydi endi. Agar fermasi bo'lsa qo'yib yuborsa, qochirib sigir qilib oladi. Islomjon. Aqa, nima ketyapsan? Nima ketyapsan? Ha? Bo'ldi hozir. Yo'q, mana shu yerdan bitsin bo'ldi. Keyin bo'ldi. Qancha beryapsiz? Qancha beryapsiz? 29 million 600 ming. Islom, senchi? Ma, To'liq dedingmi? Yashar deyapti. Ashunga sotasanmi? Yo, bu yerda sheriklar.